Azamat Amonov'dan icadi yengilik. Assalomu alaykum aziz muxlislarimiz, hurmatli yurtdoshlarimiz. Bizlar xudo xolosa ijoddan tinib, tinchimay to'xtamay sizlar uchun yangilik qilyapmiz. Xudo xolosa 3 ta studiya bilan ish boshladik. 3 ta studiyadan 2-2-dan yangi qo'shqimiz bor. 3 ta studiyadan Polat studiya, Polat Rahmon studiyasi bilan Eldar studiya, Sarvar Azim birgalikda ish boshladik. Xudo xolosa tez kunda bahoriy yangiliklarimiz yangi qo'shiqlarimiz sizlar uchun bo'ladi. Sizlar uchun ijoddan to'xtamaymiz.